Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz ishqibozlari. Sizlar bilan yana Biologik kanali. Kanalimiz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Manzilini video ostida qoldiraman. Hasharotlarning tabiatdagi va inson hayotidagi ahamiyati. Gulli o'simliklarni changlantiruvchi hasharotlar. Gulli o'simliklarning juda ko'p turlari hasharotlar yordamida changlanib, mo'l hosil beradi va urug'i sifatli bo'ladi. Deyarli barcha burchoqdoshlar, ko'pchilik qoqidoshlar, gulxayridoshlar, ranoguldoshlar, atirguldoshlar, piyozguldoshlar, loladoshlar va poliz ekinlari hasharotlar yordamida changlanadi. Beda va sebarga kabi yem-xashak ekinlarini paxmoq arilar changlantiradi. Grechiha, kungaboqar va anjirning asosiy changlatuvchisi yovvoyi arilar hisoblanadi. Parazit va kasallik tarqatuvchi hasharotlar. Bit va burgalar turkumiga mansub bo'lgan hamma hasharotlar, shuningdek, to'shak qandalalari, pashshalar va ayrim chivinlar odam va hayvonlarning qonini so'radi. Bu hasharotlar qon so'rganida kishilarni qanchalik bezovta qilishini hamma biladi. Odamlar orasida bosh biti va kiyim biti ko'p uchraydi. Qon so'ruvchi hasharotlar turli kasalliklarni tarqatish bilan odam salomatligiga ziyon keltiradi. Bitlar tepki va qorin terlamasi, o'lat kasalligini qo'zg'atuvchi bakteriyalarni odamlarga yuqtiradi. Kalamush burgasi esa tayoqchasini o'zida saqlovchi hamda yuqtiruvchi hisoblanadi. Bu og'ir kasallik mikrobi va burgalarning axlati orqali odam terisiga tushib qolsa, uning tirnalgan joyidan qonga o'tib ko'paya boshlaydi. Bezgak pashshasi, bezgak kasalligi odamlarga yuqtirishi ilgari aytib o'tilgan edi. Olmaxo'r, olma mevaxo'rining rivojlanishi. Birinchisi, kapalak, 2, zararlangan olma mevasi, 3, qurt, 4, g'umbak, 5, po'stloq ostidagi g'umbak, 6, po'stloq ostidagi kapalak. Zararkunanda hasharotlar. Ayrim hasharot turlari ba'zan juda tez ko'payib, qishloq xo'jaligiga ekinlariga ziyon keltiradi. Mazkur ekinlarning zararkunandalari ro'yxatiga 700 dan ortiq hasharot turi kiritilgan. Bu hozirgacha ma'lum bo'lgan hasharot turlarining 0.5% ni tashkil etadi. Donli ekinlarga Osiyo chigirtkasi va xasfa qandalasi, g'ozaga g'oza tunlami, sabzavot va poliz ekinlari, mevali daraxtlarga har xil shira bitlari, mevalarga olma qurti, kartoshkaga esa Colorado qo'ng'izi katta ziyon keltiradi. Omborlarda saqlanayotgan g'alla va boshqa donlarga uzun tumshuqli qo'ng'izlar mita katta zarar keltiradi. Mitaning oqish va yo'g'on lichinkasi donning ichki qismini yeydi. Un qo'ng'izlarining qurtlari un ichida yashaydi. Zararlangan donlar va unni oziq-ovqat uchun ishlatib bo'lmaydi. Xonadonlarda juda mayda sarg'ish, xona kuyasi kapalaklari ko'p uchraydi. Kapalaklarning qurtlari jun va jundan to'qilgan kiyim-kechaklarni buzadi. Zararkunanda hasharotlarga qarshi biologik kurash. Biologik kurash yirtqich va parazit hasharotlar, hasharotxo'r hayvonlar, qushlar, sut emizuvchilar, baqalar yordamida zararkunanda hasharotlar sonini kamaytirishdan iborat. Zararkunandalarga qarshi kurashda 140 dan ortiq parazit va yirtqich hasharotlardan foydalanilmoqda. G'oza tunlami va boshqa tunlam kapalaklar qurtlariga qarshi kurashda trixogramma va gibrobrakon yaydoqchilari shira bitlariga qarshi kurashda yirtqich tillako'z va parazit inkarziya pashshasi hamda xonqizi qo'ng'izlaridan foydalanib kelinmoqda. Tabiiy sharoitda va ekin ekiladigan maydonlarda biologik kurashning har xil usullari qo'llaniladi. Zararkunanda hasharotlarga qarshi kurashning eng ko'p tarqalgan usullaridan biri laboratoriyalarda yirtqich va parazit hasharotlarni sun'iy ko'paytirilib, dalaga tarqatishdan iborat. Ana shu maqsadda o'simliklarni himoya qilish, sabzavot va poliz ekinlari ilmiy tadqiqot institutlari hamda bir qancha xo'jaliklarda trixogramma va gibrobrakon yaydoqchilarini ko'paytiradigan biologik fabrikalar ishlab turibdi. Biologik kurash usullaridan yana biri ekin maydonlarida qulay shart-sharoit yaratish bilan foydali hayvonlarni jalb qilish va ular sonini ko'paytirishdan iborat. Bu usul zaharli kimyoviy moddalarni qo'llashni cheklash, o'tli dalalarda almashlab ekishni joriy etish va foydali hayvonlarni himoya qilish orqali amalga oshiriladi.
Zararkunanda hasharotlarga qarshi biologik kurash ularni kasallik tug'diruvchi viruslar va bakteriyalar yordamida yo'qotishni ham o'z ichiga oladi. Hasharotlarni muhofaza qilish tadbirlari zararkunandalarning kushandalari bo'lgan yirtqich va parazitlarni o'simliklarning changlanishida ishtirok etadigan hamda inson uchun foyda keltiradigan hasharotlarni qo'riqlash va ko'paytirishdan iborat. Odamga estetik zavq beruvchi, shuningdek, qizil kitobga kiritilgan noyob va yo'qolib borayotgan turlar ham himoya qilinadi. Respublikamiz tabiati hasharotlarga boy. Hasharotlarni o'rganish, zararkunanda hasharotlarga qarshi kurash, foydali hasharotlar yordamida biologik kurash olib borish usullarini ishlab chiqishda olimlarimiz Yaxontov, Ali Muhammedov, Olimjonov katta hissa qo'shganlar. Hasharotlar sinfining umumiy ta'rifi. Hasharotlarning tanasi 3 bo'limdan: bosh, ko'krak va qorindan iborat. Boshida bir juft murakkab ko'zlari va mo'ylovlari, ko'krak bo'limida 3 juft oyoqlari va ko'pchilik turlarida 2 juft qanoti bor. Traxeyalar orqali nafas oladi. Ayirish organlari ichak bo'shlig'i bilan bog'langan. Malpighi naychalaridan iborat. Chala o'zgarish bilan rivojlanadigan hasharotlarning tuxum, lichinka va voyaga yetgan davrlari, to'liq o'zgarish bilan rivojlanadigan hasharotlarning esa tuxum, qurt, g'umbak va voyaga yetgan davrlari bo'ladi. Foydali hasharotlar: halqali yirtqich qandalalar, 7 nuqtali xonqizi qurti va qo'ng'izi, 2 nuqtali xonqizi, badbo'y suluv qo'ng'iz, vizildoq pashsha va uning qurti, tillako'z, shildirama chivin, go'rkov qo'ng'iz, malhamchi qo'ng'iz, bo'xcha yasar qo'ng'iz, qora vizildoq qo'ng'iz, Turkiston shohdor qo'ng'izi, opkash ninachi shular jumlasidandir. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang.